Assalomu alaykum. Texnik sabablarga ko'ra bugun juma va'zi efirga uzatilmaydi. Ammo aziz mushtariylar uchun bir paytlar Urganchdagi men ishlagan ALC televideniyasida namoyish qilingan suhbatni arxivdan topib taqdim qilmoqchiman. Oldingi ko'rsatuvimizda aytganimdek, 1994-yildan to 1999-yilgacha Urganchdagi mustaqil telekanal bosh muharriri bo'lib ishlaganman. O'sha paytda Sherali Jo'rayev, Bobomurod Hamdamov, Rahmatjon Qurbonov, Iroda Xalpa va boshqa qo'shiqchilar bilan suhbatlar qilib efirga uzatgandik. 1998-yili Yulduz Usmonova zabtga tushdi. ALC televideniyasining shiori mazlumlar yonida turib hamdard bo'lish edi. Usmonova o'sha paytda Nizomiy instituti yonidagi bog'ga yondosh uyining 2-qavatida turardi. Jeni ismli yahudi tasvirchi va o'sha paytda bizning kanalda ishlagan akam Shuhrat Bobojon Usmonovaning uyiga borib suhbat qilishdi. Nimaiki yozib olsak, hammasini efirga berdik. Ertasiga ismidan bir odam kelib, "Nega, nima uchun?" deb savol berdi. Biz unga Usmonova shu kunda sabretda, biz esa ovozsizlarga mikrofon tutish uchun vazifalanganmiz deb javob berdik. Pagonlamagi ham yuzida tushungan ifodani yoqib badar ketdi. Balkim bugun dazmolni yoqsangiz ham Yulduz Usmonova chiqib qolar. Ammo o'sha paytda ahvol boshqacha edi. Xullas, suhbatni tomosha qiling. Assalomu O'zbekiston, juma muborak. Ana Gollandiyada sizning san'atingiz ishqibozlari, ya'ni Yulduz Usmonovaning do'stlari degan fen klub bor ekan. Ana shu fen klub haqida gapirib bersangiz. Bu Gollandiyadagi fen klub men 3 marta uchrashuvda bo'lganman ular bilan. Ular boshlamasida ozchilikni tashkil etardi. Keyin mana borib 6 yil ichida ko'proq festivallarga borib, yana ham kattaroq sahnalar, katta sahnaga chiqib, katta san'atkorlar bilan chiqib ko'ringan sarimiz, ularni anaqasi ham ko'payib bordi, safi ham. Hozir ular ko'p, ular nima qiladi? Oyda o'zlari jurnal chiqarishadi. Mana bir yilgi programmamni olib yozib chiqarishadi jurnallar. Chiqarman, shunaqa ishlar olib borishadi. Lekin ko'p ham muloqotda emasman ular bilan. Ya'ni ular men haqimda ko'p qiziqish ana qilishadi. Mandan uncha vaqt ham yo'q. Menimcha anaqa qilganda borganda ko'p konsertlar bilan band bo'lib, ular uncha anaqa ham yo'q. Menejerim ko'proq muloqotda bo'ladi ular bilan. Yulduz xonim, biz tomoshabinlar sizni projektorlar yorug'ida mashhur artist sifatida ko'rib odatlanib qolganmiz. Mana tomoshabinlarimiz sizni oddiy hayot tarzingiz bilan qiziqishmoqda. Xo'sh, oddiy hayotda Yulduz xonim qanday o'zi? Oddiy hayotda men ham oddiy odamlardek ish bilan bandman. Ijod bilan bandman. Mana biz hammamiz ijod deb chiroyli gaplar gapirishdi. Gapiramiz. Biz ham ijodkorbiz, lekin u bilan birgalikda bu bizning ham tirikchiligimiz, donimiz. Biz ham qimirlamasak, ijod qilmasak, 1-2 yil yonamiz, uchamiz. Shu uchib qolmaslik anaqasida harakat qilamiz. Ishlaymiz. Oddiy hayotda mana shunaqa qozon quchoqlaymiz uyda bo'lganda. Mana shunaqa ishlar. Qaysi taomni tayyorlashni xush ko'rasiz? Men yengil ovqat tayyorlashni xush ko'raman albatta, lekin vaqt bo'lganda bir anaqa qilganda lag'mon cho'zishni yaxshi ko'raman. Albatta osh. Lekin osh juda oson ovqat, chunki 40 minutda pishadi. Hamma masalangiz tayyor bo'lsa. Lekin umuman oshxonada o'ralashib yurishni yaxshi ko'raman. Endi oshni farg'onacha qilasizmi? Oshni farg'onacha qilaman. Bu ota-onangiz haqida gapirib bersangiz. Ota-onam haqida albatta gapirib beraman. Ota-onam 8 ta farzandni o'zlari ham ishchi bo'lib,
هم 8 تا فرزندن آیاقا درگذاش من آلدن 8 تا بز نیچ کشیدن 8 تا بز دردم بلاسم و ایت ما آقاسانو کم بیت تا فرزند نیم سرسان سرگردانه چکارب باق بارش کن چه قیل نگینا آزو بلیب 8 تا مزا آیاقا قویب جای جای قلب اولیگ جای لیگ قلب اولارگه ایلم بیرب انا قلش جدا قیل ما بگن دیب بلیب حاضر کنده شنکه بولاری اندرم هستم بولاده عادی مهنت بلن یشگن آدم لاتانم اشتیلر اشتیلر انقاسه من از سیزگه یه بر سوال سیزن اویزده جوره که جانوارلارنو کرده که من بو سنتکار خلقی بو جانوارلارنو یخش کرده من بو مشهور امریکا Artisti Michael Jackson'ın uyduyum, son-sonaksız kaplarlar, bu ilanlar, maymunlar, nümeler var iken, ben şu hayvanlar hakkında gəpirsəyiz. Hayvanlar hakkında elbette gəpiriş, yaxşı. Biləsəm, ayrım payıda mənə işten çərçəb, kəgənizdən kəgən, üdə işləyəsiz yenə gələb. İndi, nə dedi, can bar cəydə, can cəyəb olədə dedi, xərqilmiş münçlər, xərqil gəplər, işdə gədən təşkarı üydə, بر کلاغز یا خمیده بر الیگ وقت داد بر داز مال کلار مادیز باش که کمادیز شن که نقل بود تراده که لاست شو حیوان نرده اطراف دا و ترسته ایت است که کنچلی یخش دیسیس اطراف از ده سز کوی نیز آلا دیگر هده کوی زیگ قریده شه آقات ن وقت داد برسیز رحمت دیگر دیگر لس ده میل ندارش لگن بل دراده کندی در بر حیوان نرده یاش معمولا کسیز مثلا دیدی کسیز که یمان لق حیوان لردن قید میده لاس ما حتی که حالا که نمیدید یا وای حالا که کیش نیک یرتقچ حیوان لرد هم خلقه اورگات اولارد راز خلب اولارد ناقص بولاده لاس ما و شنچن شل دانقی گن زنکین که پر از فلسفه ام فلسفه ام باقلن گن بولاده اونو ما قصد ما من دوقیت لو کشیم جه یخش کردن حیوان لرنه ایت لرده من اوزو ولی بر کوچک جنس دیدم وش کوچک جنس ما حالی قط قط قنقه کوچک بوسه یه غیرم دو قنقه ما مشک یخش کردم سعی حیوان لرده قصد ما من Oyladı. Yıldız Hanım, yakında Mirzo Teatrı, yani Mirzo Kızıkçılar Teatrı, artisti Uyan Farg'onadan Valijon, sizge taklit kılıp koş kaydı. Bu parodiyaga münasebetiniz ve umuman taklitge münasebetiniz. Bilesin mi, münasebetim hiç kim demesi, normal anakası ikirede bu. Çünkü ben sanatkar bulup, odamlarda dilidan joy olish bo'lsa ular ham qiziqchi ular ham bir narsa qilish kerak-ku baribir endi masalan deylik boshqa odam parodiya qilmadi-ku chunki boshqa odamni manimcha xalqni nima desam bo'ladi didiga qarab fokusiga qarab ular ham ish qiladi endi bular ham mehnat qilyapti ishlayapti bunga yomon hali xafa bo'lish kerak emas bunga deb o'ylayman chunki bugun xalqni o'zi biladi kim nima qanaqa bular qiziqchi qiziqchiligini qilyapti buni oddiy yomon ko'ngilda qildi deb o'ylamayman buni judayam bir normal holat bu deb o'ylayman lekin mana taqlid dedingiz asosiy mana taqlid qilayotganlar ya'ni ashulamni aytib ashulalarimni aytib tirikchilik o'tkazayotgan ya'ni o'zlarini شاعرلر بزه دبیا پرشده، اوزن نمی، تخلیت قلش بلن شاعر تفرق نمی، شنید شنیدش بلش کرده. مثلاً دیگه بار یهش سنتی لرم از بار، لکی اول من تخلیت بلن، اوزن یه دارش نختارش کرده. بلسم شاعر دیگه اند شاعر کلیب کیچ راسته، آلتان یگرمایل یگرما بیشیل خدمتی زقلار دیاش لگه ده. تا سزه شاعر دیگه اند نه فقط با آشلی زه ات کنن بلن یا کیم مثلا قلق زق. مثلا دیدی حال من اوزن قان قدیگان بر نکارگانم یخ. الگی جدیم بر دیشو و کپی دیده. دیشو و کپی بولی ات خاله. من
Ovozimga o'xshagan hali eshitganim yo'q. Bu chiqmaydi ham. Bu mandan emas, boshqadan emas. Odam o'zi xohlagan bilan bo'lavermaydi. Xudodan kelgan bir anaqa bo'lish kerak. Shogirdi biz dedi, yillab xizmatini qilib, ustozini uyida yasha. Fe'lini o'rganib, ana o'sha nima qilyapti, umumiy hayotining ipidan inasigacha bilish kerak shogirdiga. Mahalla shuncha ashlami yeb tirikchilik qiladigan odamlarda hali bittasini yaxshi o'tirsinmi degan gapni eshitgan emasman. Shuning uchun ana u taqlidchilardan xudo saqlasin. Lekin ular ko'p xalaqit beradi ijod qilishda. Ya'ni nima desam bo'ladi? San'atni chiqayotgan yangi kerakli shoxchalarni sindiradi ular. Bilasizmi, taqlid qilib. Ular faqat zarar keltiradi. Ham o'zlariga, ham bizani iskustvaga. Endi siz bu demokratik jamiyatda yashaysiz. Mualliflik huquqlariz asosida ular sudga berish mümkün, cezalash mümkün umuman. Ha, lekin ularda saviyasini hisobga olish kerak. Bizda demokratiya deb hammaga demokratiya bergan bilan siz so'rangchi, biz tayyormiz mahalla bu demokratiyaga. To'g'rimi endi? 6 yildan beri chetda ishlab, mana ko'p qonun qoidalarini o'rgandim, avtorskiy prava. Odamlarimiz o'zi hali san'atchilar. Men endi ayblamayman, biz 70 yil kechirasiz, o'ris tikaltagining tagida o'sdik. Kommunistlar deyman. 70 yil. A endi bizdan xohlaydi, biz hali tayyor emasmiz bunaqaga. Biz nima desam bo'ladi? Bizga mana demokratiya, avtorskiy prava требуется. A bor bir-birimizni urib o'ldirib qo'yishimiz mumkin hozir. Tayyor emasmiz bu narsaga. Bilasizmi, hali men tayyorman, hozir bor ana qilishim mumkin. Ular tayyor emas-ku bu narsaga. Masalan dedik, ko'rmaganini ko'rgani qursin bo'lib qolishi mumkin hozir. Achchiq bo'lsa ham haqiqat bu. Hali demokratiyaga bizaga berishdi. Alhamdulillah shukr, biz demokratmiz. Lekin tayyor emasmiz. Mana qarang-da, demokratiya bo'lganimizdan beri gapiring, qiling, oling deyildi. Lekin rahmat bizaga shuni berdingiz-u. Faqat hali mana yuristlarimiz o'zi o'rgatsin bizaga hali. O'sha qonun qoidalarini ko'proq biladiganlar. Men o'zim huquqimni juda yaxshi bilaman. Talab qilib olishdi. Lekin hozir bu tayyor bo'lmagan odamni bora sudga berib pulni qoqib olsam, bu kechirasiz-u, ko'r odamni bora suvga yotib olgan bilan barobar bo'ladi. Bular hozir ko'r mushukka o'xshataman bularni. Mushukchalar bo'ladi-yu. Hali katyata ne otkritimi, glazkami deydi-yu. Shuni singari bular. İslam diniga munosabatingiz va bu eng keyingi Namangandagi voqealarga. Men bir oddiy san'atkor sifatida emas, biroqligi bir dunyo kezgan anaqa sifatida emas, lekin bir oddiy bir ona sifatida aytib o'tardimki, bitta qisqa taqilyapman. Uni ustida qancha titrayman. Masalan dedik, ona uchun, ayol uchun bir farzandni dunyoga keltirish qancha qiyinligini o'zingiz bilasiz. Masalan, o'zingiz bilasiz deganimki, ko'p eshitasiz boshqa, o'zi emas, qiyin. Siz ota bo'lib boqish qiyin bo'lsa, ona ham tug'ib buni dunyoga keltirib ham boqish kerak bilan barobar tarbiya qilib. Qaysi ota-ona kechirasiz, men ona sifatida men qizimni tuqqanim yo'q, kechirasiz, siz uchun yo boshqa uchun jonini tikib fido qilish uchun. Jamiyat uchun jonini tiksin, lekin nima uchun kechirasiz, mana vahobiylar shu kungacha birov mushugini pushtigan emas. Lekin bular yoshlarni olib, masjidlarimizni ham kechirasiz-u, harobini chiqarib yuborishdi. Oddiy musulmon dini nima talab qiladi? Yuragingizda bo'lsin din, Alloh dilingda bo'lsin deydi. Tilingda emas. Men bir shunga yarasha bir hangoma ham aytib o'tamanki, mana hozirgi paytda din shunaqa bo'lib qoldiki, Alloh mana shu yurakda bo'lish kerak. Siz yuragingizda Allohga ishonch bo'lmasa, siz eng qo'rqinchli odamsiz siz. Masjidga chiqib olib, mana shu siz namoz o'qiyapsiz, yuragingizda nima borligini men qattan bilaman. Siz yomonlik qilmang. Siz yoshlarni yo'ldan urmang. Sizga nima bor? Vahobiy bo'lib yo boshqa bo'lib. Bir-biridan unga qoningiz to'yatmi, shukr qiling. Agar siz haqiqatda islom dini bo'lsangiz. Qachon bizda shu dinga bunchalik katta yo'l berilgan? Katta yo'l berilganda odamlarimiz, masalan, masjidga kelganda men ayrim odamlardan eshitdim, mana masjidni bekitishda noto'g'ri qilishdi. Yo'q, biz xafa bo'lishimiz kerak kimdan? Mana shu masjidni ichiga kirib olib, yoshlarni yo'ldan urayotgan ana shu vahobiylarni kim? Kattalari. O'shalardan xafa bo'lishimiz kerak. Ha, ertaga siz bilan bizani hamma yoqda din qilib urushtirib qizlarimizni paranjini ichiga axob, dilingiz ayrim qizlarimiz kirgisi kelyapti, hijobga kirursa unga qarshiligi yo'q.
Lakin majburiy bo'lish kerak emas bu narsalar. Men shuning uchun atnashaniyim, munosabatim juda ham yaxshi emas. Biz xafa bo'lishimiz kerak ana o'shalarda. Ki hozirgi kunda bizaga masalan deylik mana masjidlarda ozgina ramkaga solib qo'ygan sababi yoshlarni yo'ldan urmaslik uchun. Kechirasiz, oldin yoshlar o'qishga kirsam, kompyuter o'rgansam, chet elga borib o'rganib kelsam, menejmentlikda hayot eddirdi. Hozir endi qarang qanday bo'lib qoldi. Burxonga mana aytib beray, men sizga yo'lda bir mashina to'xtatdi-de, bir soqol qo'ygan yosh yigit, yosh 40larda. Shu yo'lda o'rtasiga turib olib, shu avtobanga turib olib namoz o'qiyotganmish. Odam o'tib ketyapti. Qaranglar, qanday odam ekan-a, iymon. İmanlık bu. Kendi yaşı gitti gene namaz okuyup diye karayın. Namaz vakti bu koyan için yol da ortası okuvar yaptı şu adam vakti bu koyan için. Dese bu adam eşit oturgen eken. Şimdi mesaj da kiletken okuyaya karın. Mahalde rozayın tutamam diye de gende. Şöyle singere. Hoca korsun gibi bu kalış gereğmez bunlar sana. Adam yüreği de bulsun Allah. Dili de bulsun. İman. Bilasizmi, bu narsada ko'p gap bor. Qaysi ota-ona o'zini bolasini kechirasiz-u anaqa uchun halol bo'lsin deydi. Alloh uchun jonini fido qilishga odamlarimiz tayyor. O'zi uchun, jamiyat uchun. Lekin kechirasiz-u sizning manfaatingiz uchun mayta kuchingiz o'y bo'laman. Agar mana bolamdan bir cho'chi to'kilsa bir donasi. Masalan-da siz islom dini bo'lsangiz bo'lavering. Men onamanman, men bino keltirganman, Alloh menga ham farzand bergan. Men o'ylaymanki, xalqimiz har qalayishi bugungi kunda men xursandmanki, xalqimiz o'zini fikri bor. Bilasizmi, shu kunlarda. Ya'ni vahobiylarda anaqasi ko'p ham kengayib ulgumayapti. Chunki jamiyatimiz o'zi kurashish kerak bunga. Melisa ham hech nima qila olmaydi. Hech nima qila olmaydi Melisa ham. U hech nima emas. Melisa borib ana o'g'risiga qarasin, to'g'risiga qarasin, jamiyatda o'zi kurashish kerak. Bu narsalarga o'qimamas, o'qi, qilmamas, qil. Uyingda qil, birovni anaqasini tortma. O'zing bo'lib, o'zing tug'ilding-mi vahobiy bo'lib, o'zing ketaver vahobiy bo'lib. Bilasizmi? Mening munosabatim yaxshi emas. Mening vahobiylardagi men anaqa vahobiy o'zi nima, hech kim tushuntirish bermayapti, bilasizmi shuni? Televizordan chiqib olib, bular tug'da bo'l, vahobiy talabalarda bir turi, shohchasi. Bugun yaxshi gapir, bolalaringizni o'ziga oladida. Ertaga olib borib qirib tashlaydi hammasini. Qurbon hayitga qo'y keltirmaydi, odamlarni so'yadi keyin. Talibonlarda bir turi. Buni oxirigacha yetkazib tushuntirib bera olmayapti xalqimizga. Shuning uchun men aytardimki, shu bugungi kunda biz kurashishimiz kerak, siz bilan biz. Siz bilan biz chiqib olib yomon deyorsak, siz ham eshitasiz-da, oilada biz. Siz oilangizdagini chiqib olib, mana xotinim palonniqa, bolalarim mondaqa desa, voy, shunaqami deymanda orqangizdan yubiray, battar bo'l, o'ziga yarashasini olyapti deydi. Shuni singarida, bu ham O'zbekistonda anaqasi, yomon degan bilan o'zaro kurashishimiz kerak. O'zaro bir-birimizni yo'limizga solishimiz kerak. Oilada ota bo'ladi. Ota bo'ladi. Ota-ona. Qozonni qopqog'i o'sha ota bo'lsa, hamma o'sha tutib boqish otaning vazifasi bo'lsa, shuni singari mana respublikada prezidentimiz bor. Ham mustaqillik faqat o'sha odam o'ziga kerak. Bunday olib qaraganda. Hay berdi demokratiya berdi mana demokratiyani. Nima qilyapmiz? Demokratiyada kim ko'karyapti? O'sha vahobiylar ko'karib ketdi. Shuning uchun ochiq tekstdan bo'yniga olgan holda aytish kerak, biz tayyor emasmiz demokratiyaga hali. Lekin ba'zi bir odamlar buni noto'g'ri talqin qilib, har xil mishmishlar paydo bo'ldi. Mana shunga aniqlik kirita olasizmi? Kirita olaman. Men yana bir bor aytaman. Men bulardan xafa emasman. Har xil mana mish-mishlar ko'payib ketdi, bu bo'lmagan gap. Ya'ni xalqimiz o'zi musulmon, yuragida Allohsi bor. Allohning bandalari biz hammamiz. Alhamdulillah shukr, hammamiz musulmonmiz. Bitta gapni yaxshi aytadi. Haq berganini xalq ola olmas ekan, bilasizmi? Haq degani Alloh. Haq bo'lsangiz ham har bittamiz Allohning bandasi biz. Haq berganini xalq ololmaydi. Ya'ni bu noto'g'richi, men aytayapmanki, demokratiyaga tayyor emas biz. Men aytmoqchimanki, men aytaman, bugun u noto'g'ri tushunadi, ertasiga tushunadi. Tushunmasa ertaga mendan keyin birov tushuntiradi unga.
Bilasizmi? Biz hozir bir-birimizdan xafa bo'lishimiz kerak emas bunaqangi mayda-chuyda gaplarga. Ana mishda yulduzni qamab qo'yibdim. Anada, ama endi nima qilay? Men chet eldan, masalan, men o'zim aytdim-ki, o'zimning ishlarim bo'lgan edi. Kela olmadim. 4 oy, 5 oy haqiqatda mana shu o'zimni rekord firmam bilan bo'lgan anaqalarimni hal qildim. Bo'lmagan gaplar. Kim olib borib meni qamaydi? Qani ayting-chi? Kim? Mana hamma biladi. Men o'ylaymanki, men xalqimiz ham rahbarlarimiz erkatoy qiziman deb o'ylayman. Ya'ni mana ham yo'da ochiqdan ochiq osmondan tarsha tushgandek ochiq gapirishni hamma biladi. Albatta, men ham noto'g'ri gapirib qolishim, men ham bandamanman. Men ham bandamanman. Men ham farishta bo'lardim agar men xato qilmasam. Men ham noto'g'ri gapirishim mumkin. Shuning uchun bir-birimizni xatoyimizni to'g'irlab, boshqa qilib nima qilishimiz kerak? Endi baliga noto'g'ri tushunishdi, chunki men hali aytayotganimdek hali tayyor emas biz demokratiyaga. Masalan, dedik bir, masalan, men ansamblimda rahbar bo'lib ishlashim uchun, ashlachi deganim yo'q, rahbar bo'lib ishlashim uchun. Men chet elda ana o'sha menejerlik yoki bir boshqa anaqani o'rganib kelishim kerak. Ya'ni o'zimizni sistema qonun bilan, bizani konstitutsiya anaqa qonunni yaxshi bilgan holda chet eldikini ham o'rganib kelishim kerak. Bu narsani birga sapastavlat qilib, sekin-sekin o'stirishimiz kerak. Ha, endi ha, mana prezident bitta o'zi o'ylarsin. Bu noto'g'ri fikr. To'xtab turchi, balki bu bekordan bekorga bo'lmayotgandir bu narsa. To'xtachi, buning tagida nima gap bor? Deb orqasini o'ylashimiz kerak-da. Mana biz bugun ertani o'ylaymiz ko'pi bilan-da, undan buyog'ini ko'p ham o'ylashdi. Qurbimiz yetmaydi. Lekin shunga ham qaramasdan, shu narsani bo'yniga olgan holda Xudodan men o'shaning uchun har ona qilganimda bir Allohdan so'raganimda iltijo qilibki, Alloh mana ko'z ochiq bo'lgan bilan hamma narsani ko'ra olmaysiz. Asl ko'z ochiq bo'lish kerak mana uchinchi ko'z. Shunda siz ko'p narsani ko'rasiz atrofda. Mana ko'z o'lguni ko'radi xolos. Mana bu ko'z ochiq bo'lish kerak. Men shunaqa deb tushunaman. Shuning uchun men bu anaqalarga noto'g'ri tushunishdi. U bo'pti, bu bo'pti. Ha, endi bo'ladi bu narsalar. Bo'ladi, men kurashdim. Men kurashdim. Shuning agar men haqiqatni aytmaganim deydi, meni avvalambor Alloh qolursa xalq kechirmas edi. Shuning uchun mana gapirgan gapimda nima desam bo'ladi? Haqiqat borligi uchun bugun achchig'i kelib ertasiga to'g'rilab ana qilaveradi. Bunga xafa bo'lish kerak emas. Mani kam bo'lsa aytsin. Aytsin. Siz palon ashullarda bunaqa qildingiz deb. Aytsin. Yoki palon intervyuda bunaqa dedingiz, siz noto'g'ri aytdingiz qizim, buqa kelinchi deb kechirasiz-u, san'atkor biz bolaga o'xshaganmiz biz. Biz nima qilish kerak san'atkorlarda? Mana avvalambor mana aytayotganimdek, biz san'atkorlarni har ikki oyda chaqirib, tarbiyali soatga o'xshagan narsa o'tkazish kerak. Buki siz palon yerda konsert berganda mana bunaqa dedingiz. Bu gapni siz noto'g'ri aytdingiz. Siz noto'g'ri aytdingiz. Sizni xalq eshitgani kelyapti. Siz bunday emas, bunday deyishingiz kerak. Nima haqqingiz bor sizni odamlarga, masalan, shunaqa deyishga? Siz san'atchisiz siz. Yo'q, to'g'rimi? Dinda mana shunaqangi suhbat o'tkazinglar san'atkorlar bilan. Shunda san'atkorlar bilan ancha-muncha yaxshilanqa bo'ladi. Buni vazifa Madaniyat ministrligi. Men svobodni xudojnikman. Mana siz o'zingiz aytdingiz, Madaniyat ministrligiga murojaat qildim. Ha, bizaga qarashlik emas deb. O'zi madaniyat kimga qarashlik? Madaniyat ministrligi rangaga tushib olish kerak emas-da. Madaniyat deganda butun respublikadagi bor madaniyat oshlarning qo'lida bo'lishi kerak. Ya'ni bu demokratiya bugun ko'z ochilmagan bo'lsa, ertaga ko'zi ochilib o'sadi degan umiddaman men. Shuning uchun men demoqchimanki, bilasizmi? Men birna kompliment emas, bu boshqa emas, ochiq gap aytish kerak. Men chet elda yurganimda mana menejerlarim bir chiroyli gapirgan gapi bo'ldi. Sizlarni prezidentinglar dedi. Undaliku ushu, ya'ni bir uzoqqa ketdi. Juda uzoqqa ketdi. Ya'ni dunyo qarashi nihoyatda keng ekan. Sizlar shuning uchun Tojikistonda kuniga tushmadinglar. Avvalambor Xudo, lekin sizlar shuning uchun tushmadinglar.
degan gapni gapirdi. Endi uni men netra olaman, men menejerimga gapirgan gapini aytyapman. Lekin da o'yladimda, haqiqatda gapirgan gapida jon bor-ku. Qarang, Turkmanistonda da borsiz, shuncha benzin olib, benzin sotib katta naqa bo'lgani bilan borsiz shahari seri. Mamlakat o'zidali seri. Qozog'istonda zo'r biznesmenlar konvertatsiya boshqa, lekin shaharga kirib borsangiz, seri, ничего интересного нет. Lenovodga kirib yaqinda yo'lga o'tib ketyapti. To'g'risini aytsam, u kirib yig'lagim keladi. Seri, xudo ko'rsatmasin, xudo ko'rsatmasin. Gapim esimga nimasam bo'ladi. Qo'rqib ketdim-da, bu qo'rqinchli bir ahvolda seri. Kulgi yo'q. Qanaqa diskoteka? Qanaqangi bunaqa? Bu yoshlar uchun tugul, umuman oddiy odamlar uchun hayot yo'q u yerlarda. Bu yerda qarang endi. Bizga tushunib-tushunmasdan, voy ana u yerda andaqa emas, voy mana bu yerda bundaqa emas deb siyosatkarlashamiz. Lekin biz hali siyosatkarlar uchun ham biz hammamiz hali. Men aytdimki, biz hali tayyor emas biz. Birinchi anaqamiz shu. Biz hozir o'sishga harakat qilib, mana bolalarimiz chet elga jo'natishyapti. Bular mana bu yil borib keladi bir partiyasi, yana bir borib keladi partiyasi. Bilasizmi 10 yilda qanchasi bor o'qib keladi? Bilasizmi hali 4 yil 5 yilda qancha ko'zimiz ochiladi? Hozir shoshqaloqlik qilib, bu mana bu haligi har xil din shohobchilar deymizmi, nevetkachilariga ko'rkorona ergashish kerak emas. Mana ya'ni boshqa bir mamlakatlardan keladigan anaqalarga ko'rkorona ergashib ketish kerak emas. Yangi tug'ilgan mamlakatni bekam ko'rsatmas, lekin для новой республики, yangi respublika uchun biz nihoyatda tez не поднем, а по часам ведёт тогда, что сингары про Аллаха на касы билан тез өсәпбез. Әле рәвәҗләнәбез. Сез үзеңиз таярмысыз демократиягә? Мен үзем таяр дип беләм. Шуның өчен мен таяр булганым өчен, таяр булмаган адамлар белән анака кыен булыпты, беләсезме? Проблема шуннан килеп чыгады. Gülüz xanım, mən şu həmə gəplərinizni Bəkəmə Köst ELC telekampaniyası arqalı Xarazm ülayatı, Ürgənç şəxri görədi. Mən Xarazm bilən, Ürgənç şəxri bilən bağlıq fikirləriniz barmı, tələkləriniz barmı? Bəyməl, mən şu kanalımız sizin ixtiyarınızda. Sağlıq, salamatlik diləyəm mən birincidən. İkincidən, tınçlik, amallik diləyəm mən. Üçüncüdən mən hamma-hammanı dəvət edəmən. Özümüzü, həyatımızda fəqat özümüz kürəşimiz gərək. Allahdan sabır, taqqa sabır qanan sorayım. Biləsizmə, mən bir gəpnə etib ötməkçəmən ki, tiləgim şündə, bir nərsəni unutməyilə. Toy qoqılıb ot bolədi. Bola yiqilib, yiqilib katta bo'ladi. Bolani dedi 7 yoshgacha yerga yiqilsa, yer sipalar ekan. Shuni singari biz ham bolaga o'xshagan bizning hozir xalq. Shuni singari bizani hozir Alloh sipalaydi. Mushkilimizni oson qiladi Alloh. Qarang, shuncha qiyinchilikka qaramasdan bor qiyinchiliklar, chunki aliga bu birdan ajralib chiqib biz siz bilan biz ko'zimizni ko'rinmagan kamchiliklar ko'p. Shuni singari uni nima bo'lishyapti, rahbarlarimiz o'zi biladi bechoralar. Hani qaysi yamoqni bekitib ana qilishdi. Qaysi qarzni uzib. Lekin haqiqatda bitta narsani aytib o'tishim kerak. Men xudo xolasa sizlarga tinchlik, amonlik tilayman. Chet elga chiqqanda masalan men qanday bosh ko'tarib yursam, sizlarga ham shunday bosh ko'tarib yurishga tilakdoshman. Sabab haqiqatda mustaqil bo'lib birovdan qarzing bo'lmasdan kechirasiz-u. Mana hali Rossiya, O'zbekiston bizga qarz. Nasha tuzemtsi deyalmaydi. Deya olmaydi bugungi kunda xudo xolasa. Mana shu narsani sizlarga tilayman. Hali erkinlik, nafas. Mana hozir bugungi kunda hech kimda yo'q sharoit bizda bor. Bilasizmi, hech kimda shu yayringlar, yashinglar. Bir-birimizni hadib ko'rmaylik. Mishmishlarga kamroq ishonish kerak. Masalan, avvalambor xudo yolg'on chiqmasin qolaversa, men o'zimni va'damni ustida
Ölmesem yetemem. Bana konsert, her yıllık konsert görürdüm. Ben her yıllık konsertte, konsertte ahir günlerde vada kılamam. Yani yeni şu payetlerde görüşmek için hayat değil mi? İnşallah ölmesek, sağ salamat bulsak, Halklar Dostluğu Sarayı'da aprel ayının birinci yarımızda görüşürüz. Bu sorumun yana aniqlik kiritaman. Mana şu Xorazm bilan bağlı, Urganch shahri bilan bağlı fikirleriniz var mı mana? Urganchliklarga aytilgan gapingiz bor. Ben Xorazmliklarni yaxshi ko'raman. Sabab jizni radosniy. Hayotni sevuvchi. Hayotni sevuvchi. Ha, bu hayotni sevuvchi qanday bir quvnoq, quvnoq xalq. Quvnoq xalq bilasiz, buni bulardan o'rganish kerak. Quvnoq xalqingizda hali bitta problema o'sha bo'lib, voy dod. Bularda masalan, Xorazmlikka tan berish kerak. Bularni sabr toqatiga. Bir-birda bergan noniga rozi bo'lib yeb o'tirib, sabr qilib boylaydi. Mana masalan, men bitta narsaga xafa bo'laman. Qarangda. Bu yoppasiga elga kelgan to'y bo'ldi. Qiyinchiliklarimiz. Bitti sizga menga yo'lsam Farg'ona viloyatiga yoki bo'lsam boshqasiga yoppasiga hammaga bo'ldi bu qiyinchilik. Lekin qarangda bu vahobiylar Xorazmda ko'paymagan. Samarqandda ko'paymagan, Surxondaryoda ko'paymagan, Andijonda ko'paymaganda Namanganda ko'paygan. Ya'ni psixopasot kam joyda ko'paymagan. Shuni men demoqchimanki, shu Xorazmliklardan o'rganish kerak xalq nima desam bo'ladi, hayotni sevishdi. Bir kun bo'lsa ham bir-birda menga qonning to'yaptimi, xursand bo'lib mazza qilib o'ynab hayot kechirishdi. Har bir minutiga Allohga shukr qilib yashashimiz kerak. Mana biz eshitdik, siz Xorazm musiqasi bilan ta'sirlanib asarlar yaratgan ekansiz, xalpalar musiqasi bilan shu haqda gapirsangiz. Xalpalar musiqasini men oldin to'g'risini aytsam, xudolingga aytib eshitmaganman. O'tgan yili men xalpalar bilan ishlab anaqa qildim. Otlari esimda yo'q. Zuhra xalpamidi, qanday otlari? Zuhra xalpa. Zuhra bo'ydi shekilli. Ishladim. Aylanay yor, aylanay, men senga o'zim aylanay degan ashularimni oldim. Lekin bilasizmi, men bir narsani sezdim. Men o'sha har yilgi qilayotgan ishim to'g'ri bo'lgan ekan. Ya'ni ana o'sha Xorazm musiqasini xalq, o'sha xalq anaqasini o'rganib, obdan, tubdan o'rganib, ana undan keyin sizga bu narsa singigandan keyin o'zingizda yangilik qilib yaratib, musiqani men o'zim yozishim kerak ekan, shuni ichimga singdirib, hazm qilib, keyin qolganini men musiqa qilib yaratib ana qilganim, yana ham ko'proq yaxshi bo'lar ekan. Ya'ni men bu yil o'zim ashula yozdim, lekin yo'nalishi shu Xorazm yo'nalishi anaqasida. Shunday bir o'zi bir boshqachada bir Xorazm folklori o'zi bir qaynaydi. Umuman folklor deganda har bir Farg'onani folklori ham bir o'ziga yarasha. Xalqni narsasi qaynaydi, jizni radosni. Men xohlardimki, nafaqat Xorazm xalqini qasi, Farg'ona xalq musiqasini olsangiz, folklorini. Qanaqangi yoshlarimiz bor, yuragi qaynab ana qiladi. Qanaqangi talantlarimiz bor. Mana shunaqangi yo'nalishda olib borish kerak deb o'ylayman men. Ya'ni ana o'sha folklorda ish ko'pdi, folklorda ish ko'p. Hayat yashashni o'rgatadi sizga. Biz ota-bobolarimiz bir narsani bilmasa qilmas edi. Bu ashulalar, bu xalq anaqasi siz bilan bizga hayotni yashab borishni o'rgatadi. Mana masalan dedik, men bu yil shunday ashula yozdimki, dard kelganda sabr qil, baxt kelganda shukr qil. Ya'ni vis-vis-vis dipti-dipti mish-mish-mish qilmasdan qani o'sha aytgan vaqt kelaversin-chi, va'dasini ustida chiqmasa keyin ana qilamiz deyish bilish kerak. Ya'ni o'lmasa aprelda mana konsert beramiz, va'dalarimiz ustidan xudo xolasa o'lmasak chiqamiz. Men lekin kelajakka ishonchim komil. Bu folklorimizda, nafaqat hayotimizda, hayotimizda ham bizani muzikamizda ham hozir to'g'ri nihoyatda bir plachevni состояниеda bizani hozir hali bir dortaydan qochgan ham ashula aytyapti-da hozir. Bu bilasizmi nimani asorati? San'atkorning hayoti oson deb o'ylashni asorati. Lekin kimga qiyin? Mana bugun chiqadi.
2 yil ko'pi bilan juda borsa ashula aytadi. 2 yildan keyin o'zi yo'qolib, oti bir yillarligi kolokolchik bo'lib ixob bo'lib turadi. Shu bilan ilohim amin, Allohu akbar. U odam na ketmoncha qolmaydi. Na bir boshqa ish qila olmaydi, na birovda xizmatini qila olmaydi. Tepaga chiqib olib shotinib qo'ygan bilan barobar. Endi keyin ertaga to'yda ko'rishib qolganda, konsertda ko'rishib qolganda bu san'atkorlar o'ziga haliga u 50-60 kiradi bular. Hurmat olmagandan keyin xafa bo'ladi yoshlarimizdan keyin. Shuning uchun har bir odam bilib qilish kerak, kasb tanlash kerak. Uning uchun mana ota-onalar bir mashhur bo'lgani bilan nima bo'ladi? Bu mashhurlik nima beradi? Qani aytingchi. Mashhurlik nima beradi? Mashhurlik faqat yaxshi narsa beradi deb o'ylaysizmi? Pul, shohrat. Yo'q, bilasizmi? Siz pulni topasiz o'zingiz uchun emas. Bilasizmi shuni? Siz pulni topasiz o'zingiz uchun emas. Keladi ishingizni qoqib yerdan bering deb. Bittasiga yerdan berasiz, ikkinchisiga yerdan bera olmaysiz. Keladi. Umuman tanimagan qarindosh urug'lingiz keladi. Nafaqat aka-ukalar, boshqa u yetib berganlar keladi. U palonchi qudangizni jonimdan keladi. Masalan uchun bitta manda emas, bu ko'pchilikda. Masalan, men bitta narsani aytardimki, men xalqimizga masalan, bu endi yana suhbatimiz tugmayapti, endi men nima demoqchiman? Pulni topasiz. Mana pulni topasiz-u o'zingiz uchun emas. Shon-shuhratni topasiz. Faqat mish-mish, mishin bo'lasiz. Bilasizmi? Shon-shuhratni sizni ashulingizni eshitadi. Yaxshi tarafi kim? Men bu narsani aytib o'tishim kerak. Alhamdulillohga shukr, men nolimayman hayotimdan. Lekin menga singari iroda yo'q boshqalarda. Iroda bo'lish kerak. Semizlikni qo'y ko'taradi dedi. Bu mashhurlikni ham ko'tarib bilish kerak. Mashhurlik sizda bo'lgani bilan mana undaqa qilib yurganingiz bilan paydaringa la'nat degan gap yaxshimi yoki mashhurlik bo'lgani bilan to'xtab tur bu mashhurlikni men oldim yo Alloh berdimi deb xalqni rahmatini olish juda qiyin. Xalqni gapirish bu to'rt odamni rahmatini olish qiyin. Shuning uchun bu narsani oson tutib bo'lmaydi. Mana hozirgi paytda 3-4 kun televizorga chiqqan yoshlarimiz chiqadida, ko'rsangiz 7-chi osmonda yuradi. 5-5 minut farishta. Bilasizmi? Avvalanki balkim siz masalan televizorni kattasi bo'lsangiz, balkim ulardan ko'proq ishlarsiz. Sizda o'sha narsalik mashhurlik yo'q. Lekin siz qilayotgan mehnatingizni bilasiz. Balkim daladagi mehnatkashlar ko'proq mehnat qilayotgandir o'shalarga nisbatan. Ularda shon-shuhrat yo'q. Ular ko'tara oladimi sizni mana bunaqangi manmansarashingizni? Ko'tara olmaydi. Ular ko'tara olmaydi. Shuning uchun bu mashhurlik bo'lish oson emas. Pul albatta pul kimga xalaqit beradi? Lekin men shuncha pul topib, masalan dedik, alhamdulillah xudoga shukr, nolmayman. Lekin men nima desam bo'ladi? Pul topasiz, maza topa olmaysiz o'zingiz uchun. Chunki siz o'ylaysiz, birinchidan ota-onam roziligini olishim kerak. Iloji boricha ularga sharoit yaratasiz. Ikkinchidan to'xta, bu narsa menikimi deysiz. Ota-ona haligi ota-onadan, ya'ni zurriyotli bitta siz emas, boshqalar ham tug'ilgan aka-ukalar, opa-singillar, ularga yordam berasiz. Endi keyin baribir o'shalarda juft halollari, xotinlari, ya'ni ularni ota-onasi, urug'lari bor. Qo'lingizdan kelsa o'shalarga ham yordam berasiz. Undan tashqari o'zingiz xarajatlaringiz bo'ladi. Masalan biz ko'p o'zimizni xarajatlarni gapiramiz. U xarajatlar nima desam bo'ladi? Alloh beradi uni hammasini. Mehnat qilsangiz hammasini qoplasa bo'ladi. Faqat niyatni butun qilish kerak. Lekin hozirgi kunda chiqayotgan mana bunga shushura deyman men. Har xil mana boshqacha aytib bo'lmaydi. Bularni fisu nujna tozalab, shupurib kechirasiz-u musulkaga otib yuborish kerak. Boshqa narsaga yaramay qoldi. Yaramay qoldi, boshqacha aytib bo'lmaydi bu narsani. Chiqadi bitta ashulani aytadi, inaki ertasiga bitta mashinani meni olib vozda bu yoqqa o'tadi, vozda bu yoqqa o'tadi. Misol uchun. Agar men oddiy xalq bo'lganimda aytgan bo'lardim, didoring uch. O'sha televizorda ashulasini eshitaverganligi o'zini ko'rganda, xudo ko'rsatmagan shuni o'zini deydi. Shundan xudo saqlasin. Shuning uchun yoshlarimiz bilib kasb tanlash kerak. Bugun dinglatib televizorga chiqqan bilan ertasiga siz mashhur bo'lib odam bo'lib qoldingiz degan emas. Вы еще никто. Я еще никто. Tepaga chiqib olasiz. Uni ushlab turish kerak. Uni ushlab turib yana rivojlantirish kerak. Masalan,
Ben çıkıp alıp, takınçalar takıp alıp, hammadan alaka kılgenmez. Sahne, ben mecburmam ben. Hiç kim kılmadan kılıkta, kılıp çıkışım ben sanatkarmam ben. Çim de uzibidim. Lekin hayatta, keçirasızı, ya ha, her ne boy vatçalar var ki, her ne nakalar var ki, ilk etimini uzibir. İlk uzibir. Fakat onlarda hayran kalış mümkün ki, Allah sizge bergen narsanı korsatıp, sizge Allah bu narsanı verdi, bize gemene bunu verdi. Yani, ben şu buna fakirlenemem. Ben şuna kengi bir anaka buluş gerek. Açık bu geplerim köp yaşlarımızda yakmaydı. Kısa jeleniyum, fakat bunlarda hazır şıpırıp Musurka'ya katı varıştan başka nasıl kalmadı. İşlediğin adam muzu kalmadı. Biz kapı bulamız, ayrım sanatkarlarda interviyosunu karab dursam, şarayet yok, pul yok. Ha siz kendi birinci payetlerde çıktıysan, siz pul buna çıkıyoruz mu? Çıkıyoruz uçta tuttaşlıyız aydıp. Kırılın bundan ki gidere varlandırıp. Ha tuyda hapı bulamız. Ha halkta bu hiç kimde yok. Hiç kimde yok. Anaka bu ne matsam buladı. Hiç bir millette yok. Uf odat bu. Bu mazzanı uzak yok. Nalık tolamasa. Ta yörgegen pulu bütün uzda kalı yaptı. Kur'an bu kamelik. Kır bu kalış hiç yapmaz. Siz tuyukarı o şey yapıretken adamlardı o zaman şey. Sanatkarlar çıkıp, ya bu ne hatimle igrat pas vadbim. Ну сиди дома. Если ты брезгуешь, то брезгуй уже по-настоящему этих денег. Машин дейді білімі. Халқысы, қане ошы кепілеткен санаткерді өзі той қылып, бес сумы қыстырып орсын че, ман бары қызмет қылай, шу мәйлі, әгер шу ішті харамды білсен, мән шу харам ішті бар, кечес біл оқыламай халалып келей. Қане, сіз мәнге бекардың бөкеге көчеді отырген тіланчеге енсес қаты бесін берсіз, мәнге мұхаббат білін чүнтәгізу очып, дуа қылып мәнге 100 сүн пұл бересіз, яна тұғыры ма? Мәне шын әрсаны біліп, көрінемегілік қымастан шын әрсаладан ақылыш керек. Мәне чекеткен яшларымыз ұрывені той ма? Той де ішләсін. Ұрывені санат болса, мәселен, әгер концерт еға алсыз, чықып концерт бір пұл топин. Халқымыз тайяр. Оңген әгер сіз стойшы санаткар болсыз, халқ бақады сіз авалан бар құда болса, халқ бақады концерттейім сізі. Халқ береді ұшы пұлды, келеді концертке. 10-15 тарап концерт беріп, чарчап қалымам, болсам бұрай берсам бұрай тойлады. Яқшы нәрсе берсіз, келеді халқ. Мана тойге келсе, хама санаткарды көреді, албатта көреді. А сіз сахнада башқа нәрсе көрсетейін. Той өз өліге, сіз тойды халқты қыз... Бұла пұл тапып, той ел юртке аш беріп, ұндан ташқаны аз гене мәйшет қымақчы. Қолезден ке сіз санаткарсыз, сіз клоун біз. Қолезден кесе, яйрата алиын. Қолезден кемесе, никто никого не заставляет. Қане біте санаткарды бұру мәжбір құла бар епті мекен? Қане бұранта санаткар бепіл бар епті мекен? Үйізі тақылатты кегенден пүліз айтасыз. Немеген алиымыз? Я понимаю, если бесплатно играли, бұл башқа кеп. Хеч кем бесплатно чамейді. Налог тулемаса бұл пүлден. Көзімізге сүртіп, үріп, ішіліп, ана қылышымыз керек. Қани қайсы мамлекетті санаткерге бұншалек құқ беріп қойген. Мұна қасып алып қарығанда, ғазыр масалан дейлік, давай, тулаларың тойдан аналып дұсы болады. Қалайдыкен ең шын әрсәне, аяққа тұрсын. Мәл, рахмет, мән тоғырысын айтсам, президентімізі, айтып ану, құпал қылып айткенде, әлгенімә дейді, әбілімесі По-другому сказать нельзя. Сабап, қанча, сіз білен мән бәлкі мәне қалды, қанча қамамыз әмді, әгер өлім білен ғая жон талашып қоса, қамынасаға тайырып кетеміз, яна тұғыры ма? Кәліме қайтарыш кетеліміз айнамен қолады. Немеге біз хақиқатты бетіге қар алмаймыз? Немеге біз фақат хүкіметке осыл орамыз? Немеге? Кім үш әз қылыепті сізге? Немеге біз нолығанымыз нолыған? Мән нолымайым, мән нолығаным ек, мән Кімедір айыбыны көріп қосам, үйгіріп барып, интервьюді беріп қойып, әнақын бала қалды. Некеге, шына күрәш дейді бұны. А бүнге президентіміз ұлсат берген. Неме, башқа президентімізі қыладыған үші ем, енді шы Разборгада қал. Көре әпсі ме, сіз шыны айыбыны тоғырлайын дейіптілі. Көп айты әптілі бұ гәппі. Бұ гәп қожа көрсін кәйт еткендері ең. Көре әпсі ме, алып қойым үші үпілес адамы. Айтын, күті өмі шайды. О адамам, хар бітті адамы чекіріп чықалмайды қатрафы дейі адамладың. Fakat asıl oramız şu adam içeri. Kayısı prezidenti şunu kaşar et yaradı bir yere.
Mana agar mana muxlislarim, mana bilgan holda, mana jinniligimni bilgan holda, mana o'sha haq, darvish, devona deb bilgan muxlislarim qani shu gapni mag'zini chaqib ko'rsin. Kimga nima kerak sizlarga agar haqiqatda demokratiya kerak bo'lsa, orqasini o'ylab ish qilinglar. Juda qiyin. Nihoyatda ham qiyin hozirgi kunda. Shunga ham qaramasdan qarang qanday gurkurayapti mamlakatimiz. To'g'ri? Quruq non bilan suv ayrim uylarda dedi. O'sha bo'lmasa nima qilasan? Uying to'la xaladirliging to'la bo'lib, uyingda o'liging chiqib tursa, urush bo'lib ertaga. U kimga kerakmi sizlarga shu? To'la xaladirlik kolbasa, qazi, kapchon, gap yo'q, polnosti, uyingizda to'rtta xizmatkor, oshnoningiz, biznesmensiz. Kecha vahobiylar sizni bolangizni o'ldirib ketdi. Keragi yo'q shu narsani. Bir burda noningiz nonga qornimiz to'yibdimi? Shukr qilishimiz kerak. Hozirgi kunda gapni erkagina aytganda bo'lib chiroyli gap emas. Hammamiz birlashib. O'sha otamizga, prezidentimizga qanot bo'lib turaylik. Он взлетит. Это значит мы взлетим. Qaysi nima Qozog'istonda men hali birorta mustaqillikni bizga singari bo'lganini ko'rgan emasman. To'g'risi endi nima bu musulmon mamlakat? Atrofimiz hammasi musulmon mamlakatlar. Hali Navroz bo'lib bayram qilib musulmon mamlakatlarni keling deb dasturxonaga chaqirganini ko'rgan emasman. Ha Yulduzxonim, Navroz bayrami yaqinlashyapti o'zingiz aytdingiz. Bu barobarlik bayrami, bir-birini kechirish bayrami. Kun bilan tun barobar bo'ladi bugun. Hamma teng bo'ladi buni. Navroz tilaklaringiz. Navroz tilaklarim. Alloh hammamizga avvalambor Navroz bu ham rizq roz so'rash Allohdan hamma narsa. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Tilagim sog'-salomat osmonimiz tinch bo'lsin. Fikrimiz ravon bo'lsin. Hammamiz birlashaylik. Birlashib u burchak butuda, bu burchakda butuda bo'lmaylik. Tilagim shuki hammamiz birlashib poshoyimizga mu'minlarni podshosiga. Mu'minlarni podshosiga, ya'ni prezidentimizga qanot bo'lib tilagim. Shu bu yil 4 yillik vusatani olaylik. Yangi tayyorlatgan konsert programmangizdan konsert programmangizning umumiy mazmunini belgilovchi 4 satr ayta olasizmi shu suhbatimiz so'ngida? Ayta olaman. Bu yil men mana shu mish-mish vis-vis ko'paytirayotgan ashu haligi tarqatuvchilar bor-ku, haligi propaganda yomon narsa propaganda qiladiganlarga qarshi ko'p tuhmat haqida, hayot haqida, qiyinchiliklar haqida, ya'ni qiyinchilik kelganda biz vozida yonamiz-ku, atrofdagi vinovatni noqtaramiz. Mana bir anaqagi satr bor. Men iltimos qiladim bir minut, shu kitobni berib olasiz, mana shu yerda bir narsa bor, men shuni o'qib olaman. Men bir narsani iltimos qilar edimki, bu mana shu frazaga, ya'ni mana shu frazani, mana shu frazaga misra. Mana shu men hozir aytadigan misraga nihoyatda e'tiborlik bilan mana muxlislarim. Buni tagida katta ma'no bor. Masalan, mana shu bir qo'shiqni tekstini o'qib bersam. Ya'ni ashla qilayotganingizda ko'p e'tibor bermaydi, lekin mening muxlislarim, iminnan mening muxlislarim har bitta ashlamiz so'zini chertib-chertib eshitadi. Chunki mendan ma'no oqtarish harakatini qiladi. Chunki men shuni xohlayman. Chunki san'atkorda til bo'lish kerak. Mana men iltimos qilaman har bir muxlisimdan e'tibor qilishini. Bu she'r emas, bu she'r, men sizga she'r qilib o'qib berayotganim yo'q. Har bir to'qiyotgan misramda nima ma'no borligini chaqib oling. Yurtga fido bo'lmagan, yurt deganda faqat haligi osmoniy gapni tushunish kerak emas. Yurt deganda, ya'ni atrofingdagi ham hayoting, ya'ni avloddoshlaring degan. Yurtga fido bo'lmagan jonni sira jon deyman. Jon chekmayin yetishgan jononni jonon dema. Minnat, minnat tig'dayin og'ir. Minnat tig'dayin keskir. Ortida minnat turgan
davronni davron dema. Daryo tubida pinhon, tosh ham qirg'oqqa chiqar. Jahonda biror sirni qoladi pinhon dema. Bugun baxting charaqlab, omadlar kulib boqsa, doimo qo'lim uzun va boshim osmon dema. Salomning ham qarzi bor, eldan saxovat ko'rsang, atrofimda muhayyo ochil dasturxon dema. Unutib diyonatni, daraxt misoli sinsang, haq qahridan sinursan, sindirdi buron dema. Mana shu o'pshi mashanaqa ma'no beradi. ELC telekompaniyasi bilan o'zbek san'atining yulduzi Yulduzxonim Usmonova, sizga sog'lik, salomatlik, ijodingizga omad va eng muhimi shu mana shunday inson bo'lib qoling. Rahmat. Rahmat sizga katta.